Alkomarket, vinovodka, şu spiritli tavarlar satıladigan do'konlarda oldim o'tayotganimda doim esimga rahmatli tanishim tushadi. Uni bir shunaqa odati bor ediki, 3 kunda bir yo haftada bir ichardi-da, ichgandan keyin o'sha joyda o'zini yo'qotib yotib qolardi. O'zini yo'qotgandan keyin shu kimdir ko'tarish kerak bo'lsa, yo onasi o'zi eplolmagandan keyin opasi telefon qilib, mana shu do'stingizni bir yordam berib yuboring, uygacha olib borishib yuboring deganda borardimda, shu ko'tarib uygacha olib borardik. Albatta tez yordam kelardi, ichini yuvardi, boshqa qilardi, lekin baribir shu odatini kanda qilmasdi, shu ichishini. Endi rahmatli o'tganlar joy jannatda bo'lsin, yomon o'tganlarni orqasida yomon gapirmaymiz, faqat undan qolgan xotira shu bo'ldi-da, manga shu narsa doim ko'p esimga tushadi, chunki ko'p borardim shu alkomarketga uni ko'tarib. Shuning uchun ham hozirgi kunda ayrim insonlar bor, shu o'tganimdan keyin mandan qanaqa xotira qoladi odamlarni xotirasida, man o'tganimdan keyin kim nima deb taassurot qoldiradi degan narsani bir o'ylash kerak. Shunaqa rahbarlar bor, o'zi o'qigani 2 ta kitob, dimog'dor, mensimaydi hech kimni, dimog'i osmonda, salomingga ham alik olmaydi shunaqa rahbarlar. Ertaga o'sha o'tib ketgandan keyin odamlar xotirasida qanday qolarkan, o'sha qovog'i uyilgan badqovoq rahbar edi deb qolinadimi shunda? Bir shu o'tganimizdan keyin odamlar bizni yaxshi xotira bilan eslashlari uchun dilkash inson bo'laylik, yaxshi inson bo'laylik. Bizdan faqat yaxshiliklar qolsin, yaxshi narsalarni o'ylaylik. Nima deysiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Assalomu alaykum, O'zbekiston.